Ассаламу алейкум. Эфирда Ташкент 24 информацион дастуры. Дастлаб хабарлар хақида қисқача. Ташкент вилоятида ўтказилаётган ёшлар фестивали минглаб ёшларни бирлаштирмоқда. Ўзэкспо марказ мажмуасида бўлиб ўтган тўқимачилик ва мода саноати 3-чи халқаро кўргазмаси тафсилотлари. Янги ҳаёт туманида ободонлаштириш жараёни давом этмоқда. Яшнобод туманида навбатдаги тиббий кўрик ташкил этилди. Аянчли йўл транспорт ҳодисалардан тўғри хулоса чиқаряпмизми? Президент Шавкат Мирзиёев раисилигида жори йилнинг 13-апрель куни ёшлар бандлигини таъминлаш ва бош вақтини мазмунли ташкил этиш борасида белгиланган вазифалар ижроси юзасидан ўтказилган видеоселектор йиғилишида ёшларнинг бош вақтини мазмунли ташкил этиш масалаларига ҳам эътибор қаратилган эди. Бу борада турли фестиваль ва мусобақалар ўтказиб, ёшларни спорт, маданият ва санъатга қизиқтириш, нуфузли халқаро танловларга олиб чиқиш изчил давом эттирилиши алоҳида қайд этилган эди. Шуни алоҳида эътиборга олган ҳолда ҳудудларда бу каби кенг қамровли тадбирлар ташкил этилмоқда. Дастлабки лавҳаларимиз Ташкент вилоятида ўтказилаётган ёшлар фестивальлари ҳақида. Ташкент вилояти ҳокимлиги ва ҳамкор вазирлик ташкилотлари томонидан Бока ёшлар боғида Янги Ўзбекистон ёшлари бирлашайлик фестивали президентимизнинг 5-та муҳим ташаббуси билан боғланган ҳолда 3 кунлик дастур асосида ўтказилмоқда. Фестивалда ҳунармандлар кўргазмаси, рассомлар майдончаси, сирк артистларининг ва миллий ашула ва рақс ижрочиларининг чиқишлари, ҳарбий техникалар кўргазмалари ташкил қилинган. Тадбир доирасидаги меҳнат ярмаркасида корхона ташкилотлар 300 га яқин бўш иш ўринлари билан иштирок этиб, кўплаб ёшларнинг бандлиги таъминланди. Bizda hozirgi kunda 200 ta ishchimiz bor, ya'ni 150 ta bo'sh ish o'rinlarimiz bor. Yana ham ish sonini ko'paytirib, yana ham kattaroq qilib, tekstil kengaytirib, sohasini kengaytirib, ayollarni, qizlarni bandlik bilan ta'minlash. Sharoitlarimiz yaxshi, kelajakda bundan ham yaxshiroq ishlar yuritishga harakat qilyapmiz. Фестивальнинг биринчи кунида спортнинг кураш, тайквандо, стол тенниси ва футбол турлари бўйича мусобақалар бошланди. Унда профессионал ва хаваскор жамоалар иштирок этмоқда. Ёшлар фестивали оқшом пайтида қизғин тус олди. Катта саҳнада ҳарбийларнинг мусиқий чиқишлари ва машҳур санъаткорларнинг шоҳ қўшиқлари фестивалга янада файз бахш этди. Бока туман ҳокими Низомиддин Аббосов кечки консерт дастурини очиб бериш чоғида ёшларга ўз тилакларини билдирди. Katta sahna oldida ikkita ulkan havo shari osmonga uchirildi. Maydonni yoritish uchun o'rnatilgan o'zgaruvchan chiroqlar esa konsertga ko'rk bag'ishladi. Umuman olganda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularni birlashtira olayotgan shu kabi tadbirlar Toshkent viloyatining barcha hududlarida davom ettirilmoqda. Nurafshon shahridagi markaziy stadionda tashkil qilingan tadbir o'zida 1000 nafardan ortiq aholini qamrab oldi. Festivalda yoshlarni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb qilish, ularning axborot texnologiyalari bo'yicha savodxonligini oshirish, kitobxonlikka targ'ib qilish, 5-ta muhim tashabbus bo'yicha yo'lga qo'yilgan to'garaklarga qatnashuvchi o'quvchilar faol ishtirok etdi. Eng yaxshi natijalarga erishgan yoshlar tadbir tashkilotchilari tomonidan munosib taqdirlandi. Festival davomida yoshlar uchun san'at ustalari ijrosida vatanni, yurtni, mehr-oqibatni va insoniylikni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar yangradi. Respublikamiz bo'ylab davom etayotgan yoshlar festivali Bo'stonliq tumanida ham ko'tarinki ruhda o'tkazildi. O'z atrofiga ko'plab yoshlarni birlashtirgan Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali Bo'stonliq tumani aholisi yodida ko'p vaqt yorqin xotiralar bilan saqlanib qolinadigan bo'ldi. Erta tongdan start olgan festival doirasidagi tadbirlar kechga qadar davom etdi. Yoshlarning jismoniy qobiliyatlarini sinovdan o'tkazuvchi, ular orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga xizmat qiluvchi turli sport musobaqalarida ishtirok etganlar orasidan ko'plab g'olib va sovrindorlar aniqlandi. Milliy urf-odat va an'analarimiz namoyishiga aylangan xalq dastalari, etnografik jamoalar tomonidan tayyorlangan badiiy chiqishlar yig'ilganlar katta taassurot qoldirdi. Shundan so'ng festivalning musiqiy kechasi davom ettirildi. Turli musobaqalar, viktorinalar va shov dasturlar yoshlarni yanada faollikka chorlagan bo'lsa, el suygan san'atkorlarning qo'shiqlari esa barchani raqsga chorladi. Bir so'z bilan aytganda, festival taassurotlari yorqin lahzalar bilan yana bir tarix zarvaraqlariga muhrlandi. Shuningdek, Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali Olmaliq shahrida ham o'tkazildi. Yoshlar ishlari agentligi, madaniyat bo'limi va boshqa tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan festival Oltin olma
xiyobonida bo'lib o'tdi. El ardog'idagi san'atkorlar ishtirokidagi gala konsert yig'ilganlarga quvonch ulashdi. Festival doirasida kitobxonlar o'rtasida viktorina o'tkazilib, savollarga to'g'ri javob bergan o'quvchilarga shahar hokimi dastxati yozilgan kitoblar tuhfa qilindi. 5 tashabbus doirasida faxrli o'rinni olgan yoshlar shahar hokimi Qobil Hamdamov tomonidan faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan rag'batlantirildi. So'nggi yillar mobaynida to'qimachilik sanoati ham keskin o'zgarishlarga yuz tutdi. Bunga shu yo'nalishdagi xalqaro ko'rgazmalarning ham muntazam ravishda o'tkazib borilayotgani hissa qo'shmoqda. Navbatdagi lavhamiz Toshkentdagi O'zexpo markaz majmuasida o'tkazilgan to'qimachilik va moda sanoati 3-chi xalqaro ko'rgazmasi haqida. Ko'rgazmada Belarus Respublikasi, Koreya, Rossiya, Tojikiston, Turkiya va Afg'onistonning yetakchi to'qimachilik korxonalari, shuningdek, mamlakatimizning turli mintaqalarida faoliyat yuritayotgan ishlab chiqaruvchi korxonalar va tadbirkorlar jam bo'lishdi. Shuningdek, taqdimotda kiyim-kechak, tikuv furniturlari, aksessuarlar, to'qimachilik kimyoviy moddalari va bo'yoqlar ishlab chiqarish uchun keng turdagi matolar ham namoyish etildi. Tekstil korxonamiz Namangan viloyati Namangan shahrida joylashgan bo'lib, fabrikamizda 1500 dan oshiq ish o'rni yaratilgan. Fabrikamiz mahsulotlari 100% momiq sochiqlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, hozirgi kunda 15 ta davlatga eksportlarimiz mavjud. Korxona kunlik hajmi 20 tonna mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega. Korxonamiz bugungi ko'rgazmadan erishgan yutuqlardan yana biri yangi hamkorlar orttirish, o'zaro fikr almashish, mahsulotlarimiz bilan mijozlarni tanishtirish bo'ldi. Aytish joizki, ishtirokchilarning 90% dan ortig'i tayyor to'qimachilik va tikuvchilik mahsulotlarining mahalliy ishlab chiqaruvchilaridir. Ko'rgazma ishtirokchilari yurtimizda to'qimachilik sanoati kundan-kunga rivojlanayotganini, eng chekka hududlarda ham ishlab chiqaruvchi yangi korxonalar barpo etilib, ko'plab ish o'rinlari yaratilayotganini alohida e'tirof etishdi. Korxonamiz paxta tolasini ekishdan tortib, tikishgacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga oladi. Bir oyda 200 mingta tayyor mahsulot ishlab chiqarib, Rossiya, Qozog'iston va Ukraina davlatlariga eksport qilyapmiz. Korxonamiz 1000 ga yaqin xodimlar o'z faoliyatini olib bormoqda. Kelajakda 2000 ta ish o'rni yaratish rejalashtirganmiz. Mazkur keng ko'lamli tadbir ishtirokchilar uchun o'zaro fikr almashish bilan bir qatorda buyurtmalar qabul qilib, ko'plab shartnomalar tuzish uchun imkoniyat ham yaratdi. So'nggi yillarda poytaxtimiz mahallalari obod bo'lmoqdaki, bu shahrimizga ko'rk qo'shishi bilan bir qatorda aholi kayfiyatini yanada ko'taryapti. Yangi hayot tumanida ham bu boradagi sayyi harakatlar izchillik bilan olib borilmoqda. Tasvirga olish guruhimiz Do'stlik mahalla fuqarolari yig'ini hududida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlariga guvoh bo'ldi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Yangi hayot tumanining Do'stlik mahallasida 11 ta ko'p qavatli uy-joylar mavjud. Ularda 4300 nafardan ortiq aholi vakillari tinch totuv istiqomat qilib keladi. Hozirda Obod mahalla davlat dasturi hamda kuz-qish mavsumiga munosib tayyorgarlik ko'rish jarayonida mahallaning qiyofasi butkul o'zgarmoqda. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, mahallada 4860 kvadrat metr beton qorishmali piyodalar yo'lagi hamda 11 ta uyning fasadi butkul ta'mirdan chiqarildi. Davom etayotgan qurilish va obodonlashtirish ishlari yakuniga yetganidan so'ng bu yerda 2 ta sog'lomlashtirish yo'lagi, 3 ta zamonaviy bolalar va sport maydonchasi, shuningdek, aholi dam olishi uchun shipon hamda o'rindiqlar o'rnatiladi. Shu yerda yashovchi aholilarga har kunga kerak bo'ladigan maishiy xizmat turlarini ko'paytiramiz. Davoxonalar tashkil qilinyapti. Bundan tashqari shu yerda fuqarolar aylanib kechki payt vaqtlarni o'tkazish uchun bog'lar tashkil qilinyapti, aleyalar tashkil qilinyapti. Do'stlik mahallasida qurilish va bunyodkorlik ishlari bilan bir qatorda kommunikatsiyalarga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Misol uchun, mahalla hududidan o'tgan gaz quvurlari demontaj qilinib, qayta bo'yoqlandi. Gaz taqsimlash punktlari esa taftish qilindi. Ayniqsa, eski uslubdagi, ya'ni yuqoridan o'tgan gaz quvurlari olib tashlanib, yer ostidan o'tkazilyapti. Do'stlik mahallamizda 2 tonna gaz taqsimlash punktimiz mavjud bo'lib, umumiy gaz quvurlarining uzunligi 2300 vagonometr. Shulardan hozirda gaz taqsimlash punktlarimizdan 2 donasi zamonaviy Astoring gaz taqsimlash punkti o'rnatilgan bo'lib va gaz quvurlarimizni bo'yoqlash, ta'mirlash ishlari 1870 vagonometrni bajarganmiz.
Har qanday obodlik va bunyodkorlik ishlari zamirida so'zsiz aholi turmush farovonligi kabi muhim hayotiy omillar yotadi. Shu sababli amalga oshirilayotgan bu kabi sa'y-harakatlardan ayniqsa aholi mamnun bo'lmoqda. Mana men 22 yildan beri mana shu mahallada yashayman. Avval juda ham ko'p betonlar bo'lardi, yo'llar tor edi, asfaltlar yo'q edi. G'adir budur ko'chalar bo'lar edi. Hamma sharoitimiz yaxshi bo'lgan sari gavjum bo'lib boryapti. Hozir o'sha yildagiga nisbatan qarasangiz, juda ham obodonlashgan. Mahalla ahli hammamiz xursandmiz. Qayerda obodlik, saranjom sarishtalik bo'lsa, o'sha yerda fayza baraka bo'ladi. Amalga oshirilayotgan keng ko'lamdagi bu ishlar yurtimiz obodligi, yurtdoshlarimizning farovon turmush kechirishlariga xizmat qilishi shubhasizdir. Mahallalarda o'tkazilayotgan maqsadli tibbiy ko'riklar fuqarolarimizning o'z salomatliklariga e'tibor qaratishlarida samarali usulga aylandi. Poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi Tarnovboshi mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan navbatdagi tibbiy ko'rik tumandagi 28-sonli oilaviy poliklinika shifokorlari bilan hamkorlikda amalga oshirildi. Hozir ana shu haqda. Tarnovboshi mahallasida 2949 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Tashkil etilgan tibbiy ko'rik 2- va 3- xavf guruhiga kiruvchi nogironligi bo'lgan fuqarolar salomatligiga qaratildi. Biz birinchi navbatda aholini xatlovdan o'tkazib oldik. 4 guruhga bo'lib oldik. Bu birinchi guruh, bu demak sog'lomlar guruhi, 2 guruhimiz bu past xavf guruhi, 3 guruhimiz bu o'rta xavf guruhi va 4 guruhimiz bu demak yuqori xavf guruhlariga bo'lib oldik. Har bitta mahallamizda 2 kundan tibbiy ko'riklar o'tkazilyapti va bu 2 kun mobaynida faqat 3 guruh emas, balki xonadonlarga chiqib 4 guruhlarni ham xonadonlarda, ya'ni yotoq bemorlarimizni xonadonlarda ko'riklarini amalga oshiryapmiz. Tumanimiz bo'yicha bugungi kunda 3 va 4 guruhga juda katta e'tibor qaratilgan va bugungi kunda 47 ta bemorimizga 700 million mablag' ajratilib, ularni sog'lomlashtirish ishlari amalga oshirilib tumanimizda boshlandi. Mazkur guruhga kiruvchi bemorlar ko'proq yurak, qon tomir, qandli diabet kabi kasalliklardan aziyat chekadi. Shu bois ham ular salomatligi doim nazoratda bo'lishi lozim. Bunaqa tibbiy ko'riklar bizda har yili o'tkaziladi. Aynan hozir ular uchun bizda birinchi o'rinda sog'lom turmush tarzi. Hozir mahalla patronajlari, vrachlarimiz hammamiz yurib, aholi bilan birga ishlayapmiz, mahalla bilan ishlayapmiz. Kasallikni profilaktika qilish, kasallikcha yetib bormasdan oldini olish bilan hammasini tushuntirib beryapmiz. Tibbiy ko'rikdan o'tgani chiqdik, qon topshirdik, shaharga, guruhpaga, hammasiga o'tdik. O'zidan o'tdik. Doktorlar, vrachlar hammalarga yaxshi qarashyapti. Ko'proq yuringlar, shu yo'lni ichinglar deb hammasiga maslahat berishdi. Doimiy shifokor nazoratida turuvchi, davolanishga muhtoj, ammo imkoniyati yo'q bemorlarga jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun yo'llanma ham berildi. Men 14 yildan beri ko'ksatrus 2 guruh nogironiman, ro'yxatda turaman. Shu oyog'imdan ko'ksatrus 4 stadiyasidaman. Chiqib, bir og'iz aytdim, saxovat va ko'mak jamg'armasi orqali menga 24 million 600 ming pul o'tkazib berishdi. Qo'limda dogovorim turibdi, hozir shu dogovorimdan men o'sha anaqaga ketyapman, banitsaga. Shunga qarab qachon deysa, rejali ravishda jarohlik amaliyotini o'tkazaman. Shu kuni shifokorlar tibbiy ko'rik bilan birga to'g'ri ovqatlanish, jismoniy faollikning afzal jihatlari bo'yicha tushuntirish ishlarini olib borib, uyda davolanayotgan bemorlar sog'ligidan ham xabar olishdi. Mamlakatimizda sug'urta bozori o'z o'rniga ega. Ayniqsa so'nggi paytlarda yangi sug'urta bozori va faoliyatni kengaytirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar e'tiborga molik. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Yer yuzida har kuni turli tabiiy ofatlar yoki kutilmagan hodisalar sodir bo'ladi va bu holatlardan hech kim himoyalanmagan. Noxush hodisa ro'y berganida esa insonlarning moddiy manfaatini himoya qilishda sug'urta kompaniyasi yordamiga tayaniladi. Bu borada kafolat sug'urta kompaniyasi aksiyadorlik jamiyati tizimida yangi, zamonaviy va qulay xizmat turlarini ishlab chiqmoqda. Aholimiz uchun, haydovchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida ayrim sug'urta turlari, jumladan transport vositalariga fuqaroviy javobgarligini majburiy sug'urtasi elektron shaklda sotilishi amalga oshirildi. Hozirgi kunda fuqarolarimiz, demak, sug'urta kompaniyalariga yoki ularning ofisiga borib o'tirmasdan ish joylaridan yoki uylaridan sug'urta polislarini xarid qilishlari mumkin. Hozirgi kungacha aynan bu sug'urta turi bo'yicha sug'urta kompaniyalarining ofislariga yoki sug'urta agentlariga borishlari, sug'urta polislarini pechat qilib, o'sha joydan demak
chiqarib, yo'llarida ko'tarib yurishlari kerak bo'lgan. Bundan buyog'iga mana fuqarolar uchun qulaylik yaratildi. Sug'urta kompaniyasidan sug'urta polisini elektron tarzda olishlari mumkin. Ma'lumotga ko'ra, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo davlatlarning barchasida 2030-yilgacha umumiy majburiy sug'urta tizimi joriy etiladi. Ushbu tibbiy sug'urta sohasi ixtiyoriy va majburiy sug'urta turiga bo'linadi. Endilikda yurtimizda nafaqat ixtiyoriy, balki majburiy sug'urta turi ham amaliyotga kiritiladi. Xo'sh, uning afzalliklari qanday? Mana rivojlangan mamlakatlarda aholini tibbiy sug'urtasidan foydalanish juda ham keng rivojlangan. Hozirgi kunga kelib ko'proq xorijiy tashkilotlar o'z xodimlarini ixtiyoriy tibbiy sug'urta bo'yicha sug'urtalashardi. Hozirgi kunda mana o'zimiz O'zbekistondagi mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz ham aynan tashkilotlar muassasalar o'z xodimlarini ixtiyoriy tibbiy sug'urtadan sug'urtalashyapti. Bunda fuqarolar xohlagan tibbiyot muassasasiga borib, demak, u joyda dori-darmon sotib olishlari mumkin. Konsultatsiya xarajatlari bularning hammasi sug'urta kompaniyasi tomonidan to'liq qoplab beriladi. Keyingi masala, mamlakatimizda majburiy tibbiy sug'urta amalga kiritilyapti. Bu majburiy tibbiy sug'urta bu sug'urta mexanizmlari, ya'ni ixtiyoriy tibbiy sug'urta bilan farq qiladi. Bunda, demak, davlat tomonidan jamg'arma tashkil qilinib, bu jamg'arma orqali tibbiyot muassasalariga, demak, kerak bo'ladigan barcha moddiy, ya'ni pul mablag'lari ta'minlab beriladi. Sug'urta kompaniyalari tomonidan ko'rsatiladigan xizmatlarda aynan fuqaroga, ya'ni o'sha joyda xizmat qiluvchi xodimga u xodimni kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan kasalliklari, demak, sug'urta kompaniyalari tomonidan qoplanadi. Eslatib o'tamiz, aholining barcha qatlamini majburiy tibbiy sug'urta bilan qamrab olish jarayonini 3 bosqichda, ya'ni 2025-yilgacha amalga oshirish ko'zda tutilgan. So'nggi paytlarda yo'llarimizda sodir bo'layotgan ayanchli yo'l transport hodisalari barchamizni yanada ogoh va xushyor bo'lishga undaydi. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bu borada targ'ibot ishlarini yanada kuchaytirmoqda. So'nggi vaqtlarda mamlakatimizning turli hududlarida ketma-ket og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari sodir bo'ldi. Begunoh insonlar o'limiga sababchi bo'layotgan bu hodisalarni keng jamoatchilik ham muhokama qilmoqda. Bu esa ularning oldini olish bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilashni, harakat ishtirokchilari o'rtasida harakatlanish madaniyatini oshirish, qonun va qoidalarga hurmat hissini shakllantirishni taqozo etadi. Og'ir oqibatli yo'l transport hodisalaridan biri Toshkent viloyatining Angren shahrida sodir bo'ldi. Bir nechta odamlarning bevaqt o'limiga sabab bo'lgan ana shu hodisa sabab yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida Transport vazirligi Toshkent viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda kengaytirilgan yig'ilish bo'lib o'tdi. Ushbu yig'ilishga viloyatning shahar tumanlarida faoliyat yuritayotgan yo'lovchi va yuk tashuvchi uyushma hamda avtokorxonalar mutaxassislari, haydovchilar taklif etildi. So'zga chiqqanlar Angren shahrida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi tafsilotlarini, uning kelib chiqishiga omil bo'lgan sabablarini yig'ilganlarga birma-bir tushuntirib, ularning oldini olish yuzasidan kechiktirib bo'lmaydigan vazifalarini tushuntirishdi. Angrendagi baxtsiz hodisa bu yo'l transport hodisasini ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rgansizlar. Transport vositasida yo'lovchi tashiydigan, yuk tashiydigan korxona rahbarlaridan juda ham qattiq nazoratga olgan holda haydovchilar bilan reys oldi yo'riqnomalari o'tish, tibbiy ko'rikdan o'tkazish, texnik ko'rikdan transport vositasini o'tkazish bo'yicha juda ham qattiq nazoratga olishlarini so'rardim. Haydovchilarimizga kerak bo'lsa har mavsumda yo'riqnomalarni o'tish, yo'lda yurish qoidalari, besabab to'xtamaslik, yo'l chetida mashinani, transport vositasini qoldirmaslik bo'yicha yo'riqnomalarni o'tkazib, tungi vaqtlarda yo'l chetida to'xtaganda o'sha yoritish chiroqlarini yoqib, ehtiyot choralarini ko'rishlarini so'rardim. Agar shu yo'l harakati qoidalariga rioya etgan holda harakatlansak, o'zimizga va jamiyatimizga juda ham katta foydamiz tekkan bo'lardi. Albatta, bu kabi profilaktik suhbatlar o'z samarasini beradi. Gap faqat harakat ishtirokchilarining berilayotgan tavsiyalarga qay tarzda amal qilishlariga, harakatlanish xavfsizligini ta'minlashga qanchalik munosib ulush qo'shishlariga bog'liq. Aynan mana shu hissa yo'llarimizda sodir etilayotgan hodisalar sonini kamayishda muhim omil sanaladi. Buni barcha harakat ishtirokchilari yodda saqlashlari lozim. Bu so'nggi lavhamiz edi. Dasturimiz so'ngida ob-havo ma'lumot bilan tanishishingiz mumkin. Yana ko'rishguncha, salomat bo'ling.